Машину Джек. Приятной работы! Tiking qani. O'zi kesyapti, bosganingiz yo'q, to'g'rimi? Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Mana bugun biz kechqurun soati 11 dan ham o'tibdi. Hali oxirgi zakazimizni endi tugatyapmiz. Navbatdagi S4 avtomat mashinkamizni Kitob tumaniga qo'yib berdik. To'g'rimi, yigit? Ismingiz nima edi? Behruz. Ha, mana shu ma'qul bo'ldimi? Ha. Avtomat, chiroyli, o'zi tikadigan mashina ekan, a? Shunday. Ha, bu mashinga BYD mashinasi qo'yilgan. Ertaga sizga Telegram kanalingizga nimani tashlab beraman? Garantiya talonlarini. Har hafta siz bilan gaplashib Toshkentdan shu narsani so'rab, sizni qo'lingizga hujjat beriladi, garantiyani talon. Yil oxiriga BYD mashinasi peshonangizga yozgan bo'lsa, tabriklagani kelib turamizda. Sog' bo'ling, yaxshi kunlarga ishlatsizlar. Rahmat.